Bugün dostlarning huzuriga Iparxon haqida yozilgan bu asarni sunay. Abduri Yanjin. Bahar nurlarida canlangan dala, cho'mildi jigdilar chashqan puraqqa, gupildab urilgan jigdining hidi halqib Tianshandan ketar uzoqqa. O'tmishdi bu ancha qadim chaq emas. Qashqarda yashaydi bir Uyg'ur qizi. İsmidir Iparxon, güzellikda u puraqliq ichilgan chechakning o'zi. Ko'tarilib qumliqda quyun dush keldi Qashqar zo'r ofatga. Shu chaqda Manjin xoni asir qilib Beyjingga qizni ep mangdi. Tashladı orduning tegiga uni. Vahshiy xon talmirar shu niyat bilan, lekin qiz qalbida xonga o'ri yo'q. Sevgiga qor kuch bo'lolmas hokim. Muhabbat oldida mag'lubdir zo'rliq. Olmoqchi bo'p qiz qalbini oldiga to'kdi. Oltinni ham qizitar nag'm bazmini. Qolmadi hech chora xon qo'llanmagan. Qiz qalbi rad qildi hammani. Shoyiga uncha ham zibbu zinnatga qiyo ko'zida boqmadi qarab. U go'yo bosh egmas bir botir lochin, poyonsiz osmonda yoygan keng qanot. Oqidu süpsüz Qashqar daryosi, her kecha shu qizning takini bo'ylab. Egiz tam o'rg'an o'rda ichida tepidu yuraki yurtini o'ylab. Izlaydi anda u o'z ili bilan birlikda o'tsa deb qayg'u kulkisi. Bo'zaqi bo'lmaydi botir millatni, Iparxon ularning yaxshi ulgisi. Yeniga shamshardek qilishni asqan, tikanlik qizil gul go'yoki turqi. Xon qancha vahshiylik qilsimi anga, qiz dodil turibdi tizni pukmagan peti. Yatqı baş igişten ela deb ölümni, düşmeni közüge mıqbub qadaldı. Şunaşqı samimi dağsız yüreki, tulun ay üstünde nur tüküp kaldı. Esirler yadınlar bu kız tarifi, kabirden çiçiler altın ziyası. Ademle ötüdü üzülmey yadlap, küy katar şenigi Qashqar deryası. Bahar nurlarda canlangan dala, çömüldü jigdiler çaşqan puraqqa. Güpildep urulgan jigdinin hidi, halqib Tianshandan ketar uzoqqa. Rahim Qasım tercümesi. Küçürüp saklığıcı Selime A. Kamal. Avazda İbrahim İstemi London.